Sen uxlayapman. Ani qiz ketib yuboribdi завтрак tayyorlab. Hammasi uchun rahmat yozib ham qoldiribdi. Qochi. E, ha. Wow! 9 bo'ldi. Ishga borish kerak. Uyg'ontadi uni ham. Zato qara, parasati bor ekan. Завтрак tayyorlab berib ketibdi. E, mayli-da. Ha, siqilyapti. Yuragi og'riyaptimi yurak? Yur, tuxum yeymiz. Tuxum yeydiganlar, ketdik. Man xatini olib qo'y esdalikka. Qani oling. Fayzimiz bersin. Hamma shishiga. Alo, assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Man Nodirman aka. Qaysi Nodir? Kecha mashinada urib yuboruvdingiz. Ha, bo'ldi, tanidim. Sizlar. Ha, kecha ish bor dedingiz, o'shanga bormoqchi edim. Bo'ldi, jigar, hozir Telegramdan lokatsiya tashlab yuboraman. Bo'ldi, xo'p, mayli. Kelinglar, mana marojnilar bor. Assalomu alaykum. Qanaqa marojnik? Siz Ha, yana man. ertalab ketib qolgansiz, qarang. Ish qidirib chiqib ketuvdim. Hech qanaqa ish topmadim. O'shanga mabodo siz oldingizda ish yo'qmi? Oldimda bor ish, men bilan ishlasangiz bo'ladi. Kunlik pulimni yarmini beraman. Bo'ladimi sizga? Mayli, roziman.